Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Akajon, qayerdansiz? Bo'kadan, aka. Toshkent viloyati Bo'ka tumanidan, to'g'rimi? Price ma'qul bo'ldimi? Zo'r, aka. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Narx zo'r, aka. Hamma joyi ko'rib keyin keldingiz, to'g'rimi? Joyni ko'rdik, 10 million ekan, 9,5 qilib berdi. 10 million edi, 9,5 qilib berdim. Фаркоп установка lar ichida qilib berdim, to'g'rimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Zo'r, aka. Klientlarga, obunachilarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, aka. Mana 1.40 2.40 решётка si olinib qo'yiladigan 15 lik yaxshi ballonlardan qo'yib berdik. Mana bu yo'llari zanjirlar bilan qilingan, mana фаркоп установка larni qilib berdik, elektromontajlari, решётка si olinib qo'yiladigan Toshkent viloyatiga qilib berdik. Toshkent viloyati Bo'kamidi? Bo'kaga qilib berdik mana. Kimga shunaqa прицеп lar kerak bo'lsa, adres Samarqand Jomboy. Bu yoqdan kelishi Unzot, Manzotda o'tganda katta trassada. Bu yoqqa o'tib ketsangizlar, Toshkentga o'tib ketasizlar. Mana bu yerda наличие da tayyor прицеп imiz bor. 2 мост li, 1 мост li, 1 мост li, 2 мост li краска sepilmagan, ertaga tayyor bo'ladi. Bularning ham обзор ini qilamiz. 1.40 2.40 adres Samarqand Jomboyda. Narxini 9,5 million qilib berdik. Фаркоп установка lar, elektromontajlar ichida bo'ldi. Chiroyli qilib taxlab berdik. Mana shu akalar oldi. Ma'qul keldimi, aka? Ma'qul, zo'r. Ishlaringga omad, aka, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Salomat bo'ling.